Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzorimizda reklama asosida bo'ladi. To'g'ridan-to'g'ri mulk egasining telefon raqamini yozib qo'yamiz. Bo'stonliq tumanida Dala hovli degan joyda joylashgan 6 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan dacha. Bu dacha dashning territoriyada joylashgan, yon atrofida dachalar joylashgan. Hovlining etagida 2 qavatli imorat tushgan. 5 ta xonasi bor va umumiy kvadraturasi 200 kvadrat. Bu imoratda oldida navesa tagida yozgi kuxni joylashtirilgan va bir qavatli imoratda ichida sauna bilan dam olish xonasi joylashtirilgan. Hovlida basen oval shaklida. Basenning razmeri uzunligi 8 metr va eniga 4 metr, chuqurligi eng chuqur joyi 1 metr 70 santimetrda tashkil qiladi. Bu joyda tapchan o'rnatilgan. Darvoza xonadan kirganda chap tarafda katta joy zelenli zona uchun ajratilgan, mevali daraxtli ekilgan olma bilan olxo'ri hosil sop turibdi hozirgi paytda. Va zelenli zonani yon atrofida mana shunaqa chiroyli podsvetkalar, fonarlar o'rnatilgan, quyoshdan energiya oladi va kechki payt o'zi yonadi. Suv, gaz, svetdan muammo yo'q. Domofon tizimi o'rnatilgan, signalizatsiya tizimlari bor va yana kameralar ham o'rnatilgan. Demak, bu joyda darvozaxona, 5 ta mashina sig'arganlik joyi bor, navis tagida. Hovli tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Endi imoratning ichiga kirib, planirovkasi bilan tanishib chiqamiz. Prixoshka. Bu joydan oshxonaga o'tiladi. Kuxniya bilan zal studiyaviy variant qilingan. Zalning razmeri uzunligiga 7 metr va eniga 6 metrli tashkil qiladi. Shunaqa chiroyli mebellar bilan jihozlab qo'yilgan, patologlarning balandligi 3,5 metr. Har bitta xonada konditsionerlar o'rnatilgan. Aytib o'tganimizdek, zal bilan oshxona studiyaviy variant. Birinchi qavatda umumiy yuvinish xonasi joylashgan va oldida yana bitta yotoqxona. Bu mana signalizatsiya tizimi. Birinchi qavatda joylashgan yuvinish xonasining ko'rinishi. Bu joyda birinchi qavatda yotoqxona joylashtirilgan, razmeri 3×3. Ikkita bir kishilik kravat o'rnatilgan. Dacha biznesi bilan shug'ullanadiganlar uchun bu juda ham yaxshi proyekt, tayyor biznes. Shunda sotib olinadigan bo'lsa, yil davomida klient tinmaydi. Juda ham ko'p dam olishni xohlovchilar. Ikkinchi qavatda joylashgan xonalar. Ikkinchi qavatda 3 ta yotoqxona joylashgan. Ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda o'ng tarafda bitta xona. Bir kishilik kravat o'rnatilgan. Razmeri 3×3. Bu joyda mana kattaroq spalni. Ikkita katta spalni joylashgan, razmeri ikkalasiniki ham bir xil, 4,5×4.
joyda ikkinchi qavatda joylashgan 3-chi yotoqxona. Bu joyda ikkinchi qavatda yon atrofni ko'rinishini ko'rsatishim mumkin. Aytib o'tganimizdek, yon atrofda hammasi dacha. Dachni territoriya. Tomlari rossiyskiy qalin tunka bilan yopilgan. Bu joyda yana bitta xona bor. Kladovka sifatida foydalanish uchun qoldirilgan. Ko'plik polni o'tkazilgan regulyatorlar mana shu joyga joylashtirilgan. Agar mavoda issiq bo'lib ketadigan bo'lsa, bemalol shu regulyatorlar orqali haroratni pasaytirib qo'yish mumkin. Ikkinchi qavatda joylashgan umumiy yuvinish xonasini ko'rmish. Demak, ikkinchi qavatda 3-ta yotoqxona, umumiy yuvinish xonasi va kladovka bo'ldi. Eslatib o'taman, 1-chi qavatda oshxona bilan zal, studiyaviy variant va bitta xona spalniya uchun ajratilgan. Bu joyda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Endi bir qavatli imoratning ichiga kiramiz. Dam olish uchun mo'ljallangan bino. Uning ichida sauna joylashgan. Judayam shinam faizli bo'lib chiqqan dacha, yon atrof jimjit, havosi toza. Bu joyda basseynning filtrlari joylashgan. Nasos va filtr. Yog'ingarchilik bo'ladigan bo'lsa, navesi tagida quyoshdan saqlanishli uchun ham navesi tagida maza qilib, mana yozgi kuxnada ovqatlanib pishirib, shu joyda tanovul qilib o'tirsa bo'ladi. Va bundan tashqari yana hovlida tarchan o'rnatilgan. Demak, bir qavatli imoratning ichida ovqatlanish uchun joy. Bu joyda sauna. Demak, bu video avzor reklama asosida bo'ldi. Bostonliq tumani Dala hovli degan joyda dachni territoriyada joylashgan 6 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan dacha. Aytib o'tdik, kommunikatsiyalarda muammo yo'q. Gaz, svet, suv hamma narsa o'z o'rnida ishlab turadi. Dam olish uchun qulay va shinamgina dacha. Mulk egasining telefon raqamini yozib qo'yamiz. To'g'ridan-to'g'ri bemalol murojaat qilishingiz mumkin.